Sizga nima to'sqinlik qilyapti? Charchadingizmi? Doimiy uyquga to'ymayapsizmi? Kuchingiz yo'qmi? Vaqt yetmayaptimi? Siz o'zingizga mos bo'lmagan oila yoki joyda tug'ilganman deb hisoblaysizmi? Hayotingizni o'zgartirish uchun nima xalal beryapti? Pulingiz yetmayaptimi? Tanishlaringiz yo'qmi? Nima deb o'ylaysiz? Balki o'zingizga o'zingiz to'sqinlik qilayotgandirsiz. Sizga faqat birgina sabab to'sqinlik qiladi. Bu sizning bahonalaringizdir. Ular sizning miyangizda qayta va qayta takrorlanadi. Chunki siz ularning og'ushida yashaysiz. Chunki atrofingiz bahonalardan iborat. Darhol buni to'xtating. O'zingizga rahim qilishni bas qiling. Atrofingizga omadsizlarni yig'ishni bas qiling. Ular butun umr davomida shunday yashaydilar. Agar siz biror kimsani qo'lida qimmatbaho soat taqib olgan, o'zini esa mersda ko'rsangiz, unga hasad qilmang. Chunki hozirga ega bo'lganlariga erishish uchun u ko'p mehnat qilgan. Unga boylik ota-onasidan meros bo'lib qolmagan. U siz kabi insondir. Shunchaki u orzulari bilan yashagan va hech qachon ortga chekinmagan. U har kuni o'z ustida ishlagan, u bahona izlamagan, u imkoniyatlarni axtargan. U atrofdagilarga quloq tutmagan. U faqat o'zini tinglagan. Shunday ekan, o'rningizdan turing va harakatni boshlang. Siz ko'p o'qiysiz, ko'p narsa bilasiz, ammo hech qanday harakat qilmaysiz. Siz har bir vaziyatni o'z vaqti kelishini kutasiz. Biroq u hech qachon kelmaydi. Hozirdan ko'ra eng maqbul vaqt yo'q. Boshlash uchun hozir eng yaxshi vaqt. Ertaga yo indinga emas, aynan hozir. Ushbu jumlani yodingizda tuting. Omadsizlik va muvaffaqiyat orasida ertaga deb ataluvchi ulkan jarlik mavjud. Har kuni o'z orzungiz sari qadam qo'ying. Agar ushbu havoladan so'ng ham hech qanday harakat qilmasangiz, siz umr bo'yi omadsiz bo'lib qolaverasiz. Agar sizda ko'z, quloq, ikki qo'lingiz va ikki oyog'ingiz bo'lsa, demak, o'z maqsadingiz sari olg'a qadam tashlashingiz uchun sizda hamma narsa bor. Hech qanday muammo va atrofdagi ta'sirlar sizga to'sqinlik qila olmaydi. Agar siz chindan ham istasangiz, barchasiga erisha olasiz. Bahona izlayotganingizni tan olishning o'zi ilk qadamdir. Barcha bahonalar sarobdir. Bu jamiyatning to'qib chiqargan yolg'onidir. O'zlari hayotda hech qanday muvaffaqiyatga erishmagan insonlar sizga ham buni singdirmoqchi bo'lishadi. Ular sizni o'zlariga ergashtirmoqchi bo'lishadi. Ular sizning ota-onangiz, tanishingiz, o'qituvchilaringiz, hamkasblaringiz bo'lishi mumkin. Achinarlisi shundaki, o'lim oldidan siz yolg'iz qolasiz. O'z g'alabalaringizni ham ularsiz qarshi olasiz. Shunday ekan, o'zgalarning istagi bilan emas, o'zingiz istagandek yashang. Ushbu yolg'onni bas qiling, uni esa haqiqat bilan to'xtatish mumkin. Haqiqat esa orzularingizni ro'yobga chiqarish uchun sizda vaqt, kuch, bilim, malaka va barcha imkoniyatlaringizni mavjudligidadir. Barcha yaxshiliklar sinovlardan boshlanadi. Bu esa oson bo'lmaydi. Muvaffaqiyat osmondan osongina tushib qolmaydi. Qiyinchiliklarga duch kelishingiz tabiiy. Biroq agar siz bundan zavq olsangiz, rivojlanayotganingizdan mamnun bo'lishni o'rganib bo'lsangiz, kundan kun yaxshiroq bo'layotganingizni anglab yetasiz. Demak, siz aniq muvaffaqiyat qozonasiz. Ishonaman, siz uddalaysiz. Bu sizning yilingiz, sizning kuningiz, sizning vaqtingiz, bu sizning hayotingiz, bu sizning o'yiningiz. Unda faqat sizning qoidalaringiz bo'yicha o'ynaladi va qanday yashashni faqat siz hal qilasiz. Faqat siz. Bugun siz ega bo'lgan narsalar sizning kechagi faoliyatingiz natijasidadir. Shunchaki ilk qadamni qo'ying. Agar hozir bo'lmasa qachon? Ertaga, ertaga, ertaga. Bu juda uzoq. Faqat bugun bor xolos. Shunday ekan, shu yerdan va hozirdan hayotingizni o'zgartiring.